Dostlar, demek mana katta novoz. Qurmonim sotilganmi, bu yerga hozir baylandi. Akamizniki ekan mana, akalarimiz boqqan ekan. 14 million. 14 million so'mga ketdi. Bo'lsa kamera. Yo'q, 17 ga bo'lsa beramiz. 17 dan chiqsa beramiz. Demak, 17 ta. Yaqinda chiqdi. Yaqinda tushdi. Sizdan mı? Sizdan mı? Kaçı ekan bu? 35 ekan. 35 de yapız ha? Neçe şer ekan bu? Dostlar bana proste paçka dengel gabına edildiğin uzak baş udar. Ake hıda olası bu navası çıkar yapız. Tuy boşladıyız bana az. Akeğimiz bana dostlar. Burada 3000 arpala kaç eden buluyor kola? 3600. Bu da ne çıkar ekan? 3600. Arpa 3600. Makina kaçadan buluyor falan? Gibrit la kaç? Gibrit nasıl? Bu ne çıkıyor? Gibrit la kaçadan bir asır? 3200'lerden bir adı Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan men har doim kabi davr o'tkir, o'tkiruvs kanalini kuzatib turmoqda. Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani juma mol bozorini so'yinga qilish boshladik. Katta novoslardan 14 avgust. Xudo xolasa do'stlar, ajoyib tarzda qilamiz. Like, kommentariy, bambulat tashlaylik azizlar. Hammasini chiroyli tarzda videosini qilib boraveramiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni unutmang. Kommentariyga o'z fikringiz bildiring. Biz shunaqa videolar chiqarish harakatida bo'lamiz. Unday bo'lsa biz videoni boshlaymiz. Dostlar, demek mana katta novoz. Qurmonim bu sotilganmi, bu yerga hozir baylandi. Hozir egalari chiqsa so'rab ko'ramiz. Va bu tomondagi katta novozlarni ham so'rab o'tamiz. Voy videoga voy, mana videoga voy. Sizdami aka? Ha. Qancha ekan bu? 14 kami bor. 14 kami. Bozor necha qilyap aka? 12-12200. 12-12200, ha, demak. Qanchaga beramiz aka? Masalan, ham. Bilmasangiz. 1.5 million so'm. Yo'q, beraman. 1.5 million so'm qo'l savdosidan tutib kelyapti akamiz. Mana. Akamizniki ekan mana, akalarimiz boqqan ekan. 1.5 ga bermasmi? 12 ga beraman. Berib qo'yadi, ha? 12 larga berib qo'yadi, deyapti mana. 1.5 million so'm savdosini qilyapti. Xolasi o'zimiz mis nimollardan orqa ozgina yiqay ekan, oldi go'shga to'libdi mana, bo'yinlarga e'tibor beraylik. Mana badanni hozir ko'ramiz, yana bir oycha bor. Bir oy boqsak udar bo'ladi. Qanchaga ketdi amaki bu? 14 oldim. 14 ga oldingizmi? 14 millionga olingan katta novoz, mana buni ko'raylik. Bu demak go'shtga mana to'libdi-da. Badani yaxshi, bo'yinlar chiqib ketgan, orqa tomoni mana. Orqasiga e'tibor beraylik. Demak go'shtga o'zi mana to'lib qoldi. 14 nechiga ketdi amaki bu? 14 oldim. 14 million so'mga ketdi. Bo'lsa kamera ozgina xiroroq deb o'ylashlaringiz mumkin, chunki quyosh chiqib kelyapti shu sababdan. Mana bu yog'i chang. Keyingilardan ko'rmaysizlar. Charchamayapsiz? Kayfiyatlar zo'rmi? Ha, novoz olib chiqdilar. Qancha ekan bu? 22 va 22 qo'yilyapti. Savdosi bo'ldimi 17? 16-700 bo'ldi. 16-700. Necha yashar ekan? Aka 2 kishi. 2 kishi, ha? Bozor shu narxni qildi demak, ha? Ha, 17 ga bordi. O'zimizni mislinglardan, ha? Chatishmaganmi? Yo'q. Chatishmagan. Badanchasi? Yaxshi. Ozgina bor ekan, ha, yana bir oy. Bir oy nari berib boqish kerak, siyagi yomon emas. Qayerdan olgan, polvon? Bilmaysiz, Sharof Rashidov. Sharof Rashidov, ha, o'zimizni bozor ekan mana, Sharof Rashidov. Qanchaga beramiz polvon buni kelishtiring. Aka 18 ga borsa beramiz aka 18 ga oshib. 17 larga yuqdi. Yana bir oy boqish kerak ekan-da? Ha, shunday. Yana bir oy boqish kerak. Demak, bo'lsa oldingi ko'kraklariga to'r beraylik, bo'yinlarga to'r beraylik, go'shga to'lmagan hali. Yosh. Boqilsa qattarib ketaveradi. 16-700 ga mana berman. Bermaganimizga beramizmi? Yo'q, unaqa beramiz. 17 ga bo'lsa beramiz. 17 dan chiqsa beramiz. Demak 17 ta. Qiyinda juda. 17 ga juda qiyin narxda bermaymiz.
17'ga bermayman. Bo'lsa, qisqasi mana shu bombalardan va shu kattalardan siyaklisidan hozir sizlarga video qilib beraman. Ko'rsatamiz ajoyiblar. Mana kattalardan 3 ta tushgan bozorga. Demak, narigi tomonda yana bitta bor, 4 ta. Vabshe bambis katta-katta navoslar. O'zimizda mesni mana sigir ne bo'rlari. Demak, bunisi bu aka bu galishdin bilan chatishmaydi, galishdin bu shu bu. Ha, demak aka navos. Chatishmaydi. Sizdami aka? Bu seniki egasi. Qolmayapti. Sizdami? Ha. Bu nomlanish endi nima? Sementalmi, galishdinmi? Mesnimi? Shoxlar kedirilgan faqat. Shox kedirilgan ekan, mesn ekan. Boza qancha ko'rdami? Bozor har xil so'rayapti. Oxir so'ragan qancha bo'ldi? 14, 14 yarim. 14, 14 yarimga yo'qmi demak? Yo'q. 14, 14 yarimga yo'q deyapti. Nechiga beramiz? Bilmasam, ta'lim. Necha shir ekan bu? Yaqinda tushdi. Yaqinda tushdi. Bu savana prosta bo'ldi. Vaqti. Ajoyib. Dahshat aka. Akalarimizni olaylik. Akamizniki mana. Aka buni realnisi qanchaga beramiz? Bitta bilmasam kelishtirib. Kelishtirib aytingmi? Xolch endi buzib kelyaptida? Ha, buzgan. O'zingiznikimi aka? Ha, ha, o'zimniki. Akamiz o'zim oldi bo'lganiga qayerda kelgan aka endi? Chumboydiki, pastdor. Pastdor ham Chumboydiki. Esingizmi aka? Uchqun. Uchqun aka uyda ham bormi buni? Uyda bor, ha, sal rekta maydarari bor. Kattarari bor, semizroq. Bularni ikkitasgina aspasa qassam bor. Qassam bor, o'z tayyorlab qo'yibsiz-da? Ha, tayyori bor. Tayyori bor aka. Mayli aka, savdoingiz bo'lsin. Mustafa, keyingilarini ham xudo xohlasa boshlaymiz, narxlarini so'rab o'tamiz. Demak do'stlar, ha bu o'z sirov go'shga to'lib boshlabdi. Bo'yinlarga e'tibor beraylik. Oldilariga oldi kelishgani orqa o'zgina yiqit. Navoz shunday keladi. E'tibor beradigan bo'lsak, ola. Aka necha yashar ekan bu? Necha pul deyapsiz aka bu? Ha aka. Akamiz bilmayman dedi, katta bo'lib kattani o'zi biladi. Kattasi qayerda ekan endi bilmaymiz. Meha vlogiz kelib qo'ydi. Xudo xolasa mana katta navoslar video qilib boshladim. Demak, hozir bu tomondan akamizdan video qilib so'rayman. Aka, hormang, charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz zo'rmi? Necha yashar ekan aka bu? Ha? Necha yashar ekan bu? Necha yashar ekan bu? 2 yoshdan o'tdi. 2 yoshdan o'tdi-da? Ha. Bahosi qancha bo'lyapti? 16 million. Bozor qancha qildi aka? 15 top-toza. 15 o'zimizning mestimonlar bollari demak-a. Top-tozaga yo'qmi 15 ga? Biz qanchaga beramiz? Bermaganimizga beramizmi aka? Biroq qo'shsa beramiz. Shu, demak shu narxda toza bo'lsa beramiz, ha? 15 million so'm top-toza bo'lsa beraman deyapti mana boqmalardan azlab. Badanni hozir ko'rsatib o'tamiz. To'g'risi telefonimiz ham hozir neta olyapti, sababi kun chiqib kelyapti-da. Mana bu tomondan yaxshi bo'lyapti. Orqalarga e'tibor beraylik, bo'sh turibdi o'zi mana. Yaxshi. Manbarlar bo'rti chiqursa yaxshi bo'ladi-da. Badanlar ham yaxshi ekan. Necha boqdingiz aka bu? 10 oy yegan. 10 oy berdingizmi? Ha, buzoqligidan ozroq kam-kam berib kelgansiz. Shunday. Asosan necha oy boqdingiz? Makkam qilib, zo'r qilib. Zo'r qilib. 4-5 oyda. 4-5 oy shu holatga keldi, ha? Qancha yemaydi aka? Bir oyga qancha berardingiz? Bir kunga, hozir kunda necha kilo yedingiz? Hozir kunga 7 kilolar yetdi. Bir kunga, ha? Bir kunga 7 kilogram kepak, ha aka? Yo, shurob. Shulg'a? Shurob, shurob. Bu qanaqa yemi? Kunjara. Kunjara. Kunjaradan berar ekan mana bir kunga 7 kilo. Zo'r ekan, ha? Mayli aka, savdoingiz bo'lsin. Do'stlar, mana keyingilaridan, kattalaridan. Qaysidir? Qaysisi aka? Hali bir 9 bor. Hozir o'tamizda bunda. Shunday birinchi shaqa bordi. Mayli. Hop, akalarimiz bu shaqa borgan deyapti birinchi o'rinda. Oh, tashka ekan bu. Bu nima ekan aka bu? Angusmi bu? Do'stlar, demak, angus mana shunday semirar ekan-da. Mana. Orqalari oyoqlari ham demak yukka moslashgan ekan-da bu, ha, aytganingizdek. Oyoqlariga turib berlik, vaqt shu konkirda ekan.
Novos. Qara taysin ekan-da bu. Badanlari vobshe o'zi ha, siyak yo'q ketgan u. Kimdan ekan o'zi? Sizdanmi? Sizdanmi? Qancha ekan bu? 35 ekan. 35 deyapsiz-a? Necha shar ekan bu? Bilmadim. Bilmadingiz. Bozor qancha qilyapti? 27. 27 qildi yo'qmi, ha? Qayerdan olgan ekanmi? Mevali. Mevali. Necha yoshmi? 27 million so'm qilinyapti ekan, yo'q ekan, do'stlar, e'tibor beraylik. Bermayapti. Yo'q ekan mana. Bitta, ikkita. Vobshe kankir nima bo'lgan, ha? Go'shtlarda bu endi, ha, aka? Go'shtlar. Vobshe portladi, lekin bozor portladi desam. Bozorda semirgan angus. Necha sharli hech kim bilmaydi, ha, buni. Necha sharligini bilmasdi. Mirvali? Shitib boqsang-da? Ha. Ko'rsang aytamiz, odamlar galavib aylanib qoldi. Kattalarni, o'zimizni mestimlarni. Hormang aka, charchamayapsiz. Qancha ekan bu? 25 deyapti. Necha shar ekan? Hali tishi buzoq. Buzoqmi? 25. Chatishganmi aka, o'zimizni mestimlardan? Ha, o'zimizni mestim. Alaparadadan-da, demak. Realni qanchaga beramiz aka? Bu qo'lchiqqa 20 million so'rab berdim. Yo'q, ha, 20 millionga demak. Necha oy boqdingiz aka buni? Bu hozircha bu yerdan bozordan ketganini egasi 2 oy boqgan ekan, bozordan ketgani 6 oy bo'ldi. Ha, 6 oydan beri 8 oydan beri yemayapti. 8 oydan beri yemayapti, 20 million so'm dedim. Do'stlar, mana prosta pachka tangir gapini aytadigan bo'lsak, vobshe udar. 20 million so'm. Shundan 10ta bo'lsa, hech narsa kerak emas, ha? Undan 10 200 million. Ha, endi undan bo'lmasa, bu dun deyman-ku. Bu yuqorida ko'rsatib o'tganmiz Angusdan. Angus bo'lmasa. Ko'tib qo'ysa. Ko'tib qo'ysa. Qancha so'rayapsiz, aman? Qancha? 9.5. Yomon ekan lekin, ha? 9.5. Bozor qancha qildi? Bozor. Bozor har xil so'rayapti. Bozorni o'zi 9.5 million so'm so'rayapti ekan mana navosimiz. Mana do'stlar, akalarimiz o'zimizni obunachilarimizdan. Aka, assalomu alaykum. Xormang, charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz zo'rmi? Qani endi xormang endi. Bozor kelsin nasib. Kanalning blogerchilariga, kanaliga omad. Hamisha mana shunday ishlariga rivoj tilayman. Hamisha mana shunaqa videolar, zo'rlarni chiqarib, endi Sankt-Peterburg Kerovskiy rayon, Kerovskiy metrolar yigitlariga privet. Akamiz bilan privet deyardi-yu. Molodets aka. Mana ishiga omad nasib bo'lsa, million prosmotr bo'lsin. Aytgansiz kelsin aka. Aka, xudo xolasa bu navoz chiqaryapmiz, to'y boshladingiz mana nasib bo'lsa. Akamiz mana do'stlar, navozini bir qatori so'rab o'tib ketamiz. Aka, necha shar ekan bu? Bu hali bozor. Ha, bozor qancha so'rayapti? Bozor 15 deb turibmiz, 12.5. 12.5, 12 so'rayapti, ha, aka. 12.5, 12 so'rayapti ekan. Akamiz mana realni obunachilarimizdan va chiroyli tarzda narxini aytyapti. Qanchaga beramiz aka, xudo xolasa, shu bozorda? Ko'ramiz, ha. Ko'targanini beraveramiz, ha. Ko'targanini beraveramiz. Mayli aka, ishlaringizga omad, savdolaringizga bersin. Xo'p. Bo'lsa, mana obunachilarimiz satanib qolib aytyapti. Xormanglar akalar, charchamasdan. Qancha ekan bu? 16 deyapti, so'rayveramiz. Qancha? 16 deyapti. 16, ha? Bozor qancha so'rayapti? Bozor har xil ekan. Bozor har xil so'rayapti deydi. Oxirgisini eshitaylik, bitta axir narxini. Orqalari ham tukka tushgan ekan, yaxshi, o'zimizni mesni mol bo'lgan bilan, lekin toza mesni emasda. O'zimizni paradalardan. Oxirgi narx qancha qildi? Oxirgisini ayting, masalan. 10 million qilgandir, 15 million qilgandir. Ha, 20 million qilgandir, sotilar shu. Ha, yuqorida savdosi bo'lyapmiz, ha? Ha, yuqorida savdosi bo'lyapmiz. E, shart emas maske. Endi gavjum joyda bo'lish kerak lekin. Ha, o'yladi u. Bunisi qancha ekan? Bu 15 deyapti. 15? Bozor nechi qilyapti? 15 so'rab bermadi. 15 so'radi, bermadi-ga. Necha yoshlar ekan bu? Bilmadik deyapti, yosh yigitlarimiz tushirib turibdi. Demak, narx-navolarini bilmasdi. Do'stlar, mana mehnatdan Islom akamizning oti. Demak, otini sotmoqchi, xudo xolasa. Islom aka qancha qildi uni? 15. 15 qilyapti, ha, bozor. Bermadik.
Ne yaşar eken? 3 yaş. 3 yaş. Anca bir balant eken ha? Kiri çıkışı özümüz mihna tatlar ha? Kıda olasa şu bir... Bakı bakıya tutuyuz mu? O zaman yemin... Kem kem yemin. Kem kem yemin ölüp geliyormuş. Niçige bir ağam şulama gel. İlkan mı? Kiri şura ağız. Telefon numarı kaldırıyor. Aytay numarası. 91'lik. 91'lik. 535. 535. 83-93 Dostlar, bana İslam akamızda oldu. Ha, değil mi? Kursat otağımız. Erkek. Orası bitti. Oğlum bitti, aylandırayık bunu. Ah, halat. Halantlı giyim yok olmaz. Gaz giyim yaş. Dostlar, bozorga ikkita ot tushgan ekan, to'g'risi bittasini oldirmadi, xohlamadi, ikkinchisini oldi. Aka, eshak qancha ekan, hormang? Qancha ekan bu aka? 1 million. 1 million. Bozor nechi qilyapti aka? 500 ming. Qilyaptimi aka 500? 500 ming so'm qilyapti. Necha yashar ekan aka bu? Necha yashar ekan? 5 yashar. 5 yashar, ha? 500 mingga erkak eshak. Ana do'stlar, eshak bozor. Akalar bu yerda saqqan sanayapti. Bunday bo'lsa biz xudo xolasa mana bu g'ozlardan boshlaymiz. Katta novoz va otlarni oldik, ikkita ot tushgan ekan. Mana. Obunachilarim so'ragan uchun. Like, komentariy qo'llab-quvvatlaylik. Bu g'ozlardan boshlaymiz.